akademik ko'nikmalar va kasbiy kompetentlik fanidan bugun 7-mavzuni o'tamiz. Manbalar va adabiyotlar bilan ishlash mavzusi. Dastlab ushbu mavzu doirasidagi rejalar bilan tanishtirib o'taman. Ya'ni manbalar, adabiyotlar turlari, manbalar va adabiyotlarni izlash, manbalar va adabiyotlarni samarali foydalanish, raqamli ma'lumotlar bilan ishlash, foydalanilgan manbalar va adabiyotlarni rasmiylashtirish holatlari bo'yicha. Albatta ushbu holat bo'yicha mavzu doirasida tavsiya etilgan adabiyotlar ro'yxatimiz bilan tanishib o'tishingiz mumkin. Axborot manbalari bilan. Demak, keyingi slaydimizda ko'rishingiz mumkin hujjat axborot manbalari, ya'ni hujjatli axborot manbalari deganda o'sha ilmiy ma'lumotlarning manbai deganda biror narsa, ya'ni biror maxsus ma'lumotni o'z ichiga olgan hujjat tushuniladi. Ma'lumot olingan kutubxona yoki axborot demak organi emas deb aytilyapti. Ya'niki hujjatli axborot manbalari, ya'ni ilmiy axborotning hujjatli manbalari sezilarli darajada xilma-xil demak bo'lishiga qaramay, ularning barchasi birinchi navbatda birlamchi va ikkilamchi turlariga bo'linadi. Ya'ni ikkita turga bo'linyapti, birlamchi va ikkilamchi turlariga. Odatda birlamchi hujjatlar va nashrlarda yangi ilmiy maxsus ma'lumotlar, ikkilamchi hujjatlarda esa birlamchi hujjatlarga tahliliy, sintetik va mantiqiy ishlov berish natijalari aks ettiriladi. Hujjatli axborot manbalari holat bo'yicha hujjatli axborot manbalarini baholash, ma'lumotlar to'liqligi va ishonchliligi, ularni e'lon qilingan vaqti, nazariy xulosalari va tanqidiy materiallarning mavjudligi, ularni olishning realligi kabi mezonlarni o'z ichiga oladi. Ya'ni bu yerda o'sha ba'zilarni ko'rishingiz mumkin ushbu holatlarni va yana undan tashqari kutubxonalarni ham misol keltirsak bo'ladi. Ya'ni kutubxonalar ilmiy va maxsus bo'lib, turli profillardagi olimlar, o'qituvchilar, mutaxassislar, talabalar va doktorantlar, ya'ni o'sha ilmiy tadqiqot izlanuvchilar xizmat qiladi. Kutubxonalar o'z imkoniyatlari jihatidan teng emas, ya'niki lekin shunga qaramay o'quvchilarga xizmat ko'rsatish shakllari asosan bir xil. Ya'ni ma'lumotnoma, bibliografik xizmatlar, o'quv zali, abonement, kutubxonalararo almashinuv, sirtqi olimlar, fotosuratlar tayyorlash va nusxa ko'chirish, mikrofilm demak magnitli axborot vositalariga yozish holatlarini ko'rishingiz mumkin bu yerda. Keyingi slaydimizda kataloglar va aytaylik bu yerda mana kartotekalar bilan ishlash usullari yozib o'tilgan hujjatli axborot manbalarini qidirish. Ya'niki kataloglar va kartotekalar bular endi o'sha har qanday kutubxona va ma'lumot axborot fondlarining majburiy jihozidir. Katalog deganga ozgina ta'rif berib o'tamiz. Ya'ni bu kutubxona fondida mavjud bo'lgan hujjatli axborot manbalari ro'yxati hisoblanadi. Kartoteka deganda bu ma'lum bir mavzu bo'yicha aniqlangan barcha materiallar ro'yxatiga aytiladi. Ya'ni qoida tariqasida ular bir nechta bo'lishi mumkin. Kataloglar turlari holati bo'yicha, ya'ni alifboli katalog holati, misol uchun bu kataloglar va kartotekalar tizimida yetakchi o'rinni egallaydi. Undan kutubxonada u yoki bu muallifning qaysi asarlari yoki demak kitoblari borligini aniqlash uchun foydalanish mumkin bo'ladi. Kataloglar turlariga tizimli katalogni aytishimiz mumkin. Undagi kartalar mantiqiy tartibda alohida bilim sohalariga ko'ra guruhlanadi. Tizimli katalog kartalarini joylashtirish ketma-ketligi har doim ma'lum bir bibliografik tasnifga mos keladi. Ya'niki mamlakatimizda bunday ikkita tasnif ishlatiladi. Universal o'nlik tasnifi, Universal Decimal Classification, ya'ni UDK raqamini ko'rishingiz mumkin va kutubxona bibliografik tasnifi, ya'ni o'sha klassifikatsiyasi, ya'ni BBK, KBK o'sha qisqartmalarni o'sha rasmlarni ko'rishingiz mumkin. Ushbu raqamlar orqali belgilanib o'tadi. Kitob bilan ishlash qobiliyati, ya'ni bu asarni to'g'ri baholash, uning tuzilishini tezda anglash, undagi qimmatli va zarur bo'lgan hamma narsani
qulay shaklda o'qish va qayd etish qobiliyati hisoblanadi. Va keyingi slaydimizda ko'rish mumkin, maxsus adabiyotlarni o'qishning o'ziga xos xususiyatlaridan biri shundaki, u ma'lum ketma-ketlikdan o'tadi. Birinchidan kitob bilan dastlabki tanishuv va shundan keyin uni chuqur o'rganish mumkin bo'ladi. Buning eng to'g'ri ketma-ketligi quyidagicha, ya'ni savlat va muallif nashriyoti, nashr vaqti, annotatsiya, mundalicha, muallif yoki nashriyotning kirish so'zi, ma'lumotnoma, bibliografik, demak apparat holatlari bo'yicha ko'rishimiz mumkin. Xo'p, keyingi slaydimizda ko'rishimiz mumkin. Demak, ilmiy adabiy asarni o'qishga ikkita yondashuv mavjud. Ya'ni birinchi yondashuv kitobning mazmunini tezda ko'rib chiqish, uni dastlabki tanishish, uning qanchalik qiziqarli ekanligini anglash uchun to'liq imkoniyat bermagan holda kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha kratkое содержание deyiladi, o'sha qisqa, o'sha o'zini mazmunini o'qib chiqish, ya'ni mavjud adabiyotlarni ma'lum bir savollar bo'yicha o'lchab olish uchun shuningdek kitobda zarur materiallar bo'lsa va uni to'liq ko'rib chiqish zarur bo'lsa savolga javob topish uchun kerak bo'ladi. Keyingisi matnni sinchkovlik bilan o'rganish, ya'ni hammasini to'laqonlicha o'qib chiqish, bu bajarilgan ishning xususiyatiga qarab zarur darajada uni o'zlashtirish holatiga aytiladi. Endi axborot to'g'risida demak ozgina unga ta'rif va ma'no sahifasida to'xtalib o'tamiz. Axborot lotin tilidan tarjima qilinganda information, ya'ni o'sha xabardor qilish, tushuntirish, bayon etish degan ma'nolarni anglatadi. Axborot so'zi qo'llanilishiga qarab ko'plab ma'nolarga ega bo'ladi. Bu so'zning tor ma'nosida bu taqdim etilish shaklidan qat'iy nazar ma'lumotlar, xabarlar, dalillar. Keyingi slaydda ko'rishimiz mumkin, axborot manbalari bu hujjatlar va ma'lumotlarni topishda va topishda yordam beradigan vositalar, ular taqdim etgan ma'lumot darajasiga ko'ra quyidagi darajalarga bo'linadi. Ya'ni birlamchi, ikkilamchi va uchinchi holat bo'yicha. Ya'ni bugungi mavzuyimiz doirasida sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlar shulardan iborat edi. Albatta, quyida yana sizlarga qo'shimcha tarzda ma'ruza matni, taqdimotni o'zi va testlar joylangan. Ulardan foydalangan holatda albatta har bitta jarayonni chuqurroq o'rganishlar mumkin bo'ladi. E'tiboringlar